Ikkita eshikni och, nima qilding? Mana kesib o'tmayapti do'stlar. Qanaqa chiqamiz, xudo bitirish qanaqa bilolmayman. Chiqsam, maza pachangni chiqsam o'jiydi. Chiqasiz, chiqasiz, hozir chiqib yubormaysan. Yo'q. Yetib, hamma joyga bosib qo'y, urib qo'y. Qo'lim yetmayapti, mana qalay. Biz qo'lim. Даже bitta bilsam, mana bu yerda anaqa turibdi. Mana qarang. Ah, qo'lim, qo'lim ketdi, shita. Bitta hozir mana bu yerda man undoq qilib qo'y. Bitta joy topolmayapman, mana bu yerda. Qarang. Jita, qani san yurib qolchi, mana bu yerda hamma joyim bilmayman, nima unchalik. Mana bu yerda, mana bu yerda bo'lsa, agar mana bu yerda bo'lsa, man sekin mana bu yerda buza olaman. Mana bu siqilyotibdi-da. Qo'ldinglar? Yomon. Qolasizlarmi? Bo'pti. Hamma. Mana. Kesaman. I. Shita. Senga qani? Topqol. Do'stlar, like bosib qo'yinglar. Shita yomon bo'ladi. Shita, qalaysan boshingda. Xayr do'stlar, keyingi videoda ko'rish.